Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Yine bugungi abo ishlarimiz bitdi. Malyar ishlaymiz, hayvonlarimiz. Ishlamasa bir ko'rib baho beringani. Ishlamasa yaxshi, bir подписаться bosib, layklar bosib qo'yasizlar degan umiddamiz. Shu manzilimiz To'rtko'l tumani. Ekranlarimizda telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Patologlarimiz ham yana shunday mo'ysha oboylar. O'rtaga samoklishchi oboylar ishladik. Ishlamasa yoqqan bo'lsa, bir подписаться bosib qo'yasizlar, layklar ayamaysizlar degan umiddamiz.